bu dorilarni oxiri yo'q bu dorilar ichingizga tushaveradi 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 aytishadiki mani ichim apteka bo'lib ketdi deyishadi mana bizning nerv sistemamizdagi sinaps degan bir ichki uh, nerv tugunlarimiz <laughs> dorilar bizning hayotimizda ayniqsa depressiyaga ayniqsa nevrozga uchragan insonlar hayotida hayot mamot jangidak hisoblanadi bu dorilarni oxiri yo'q bu dorilar ichingizga tushaveradi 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 aytishadiki mani ichim apteka bo'lib ketdi deyishadi zevinso opa mana shu antidepressantlarni mana shu bizga ta'sir o'tkazadigan depressiyada nevrozlarda ta'sir o'tkazadigan moddalarni qaysi nomini aytsangiz ichib ko'rganman deyishadi yigirma yil yigirma besh yil nevroz kasalligi ichida yurish osonmi sizlarga bitta gap besh yildan keyin nevrozdeb tashxis qo'yilmaydi agar sizning nevrozingiz besh yil davomida davom etayotgan bo'lsa bu nevroz tashxisi emas bu buzilishga kiradi mayli bu haqda keyin bugungi e, darsimiz bugungi sizlarga berayotgan ma'lumotim dorilar bizning organizmga qanday ta'sir qiladi va nevrozdan chiqib ketish uchun qanchalik kuchli hisoblanadi siz doriga suyanib nevrozdan chiqib keta olasizmi psixiatr psixoterapevt psixolog zeris ahmedova ilmiy asoslangan mavzular bo'yicha sizlarga aniq ma'lumotlarni beraman mana bizning nerv sistemamizdagi sinaps degan bir ichki e, nerv tugunlarimiz mana shu sinapslar haqida va dorilar mana shu sinapslarga qanday ta'sir qilishi haqida hozir sizlarga tushuntirib aytib beraman aytaylik sizning miyangiz sizning nerv sistemangiz stressli holat bo'yicha ishlayapti ya'ni kimdirni tanasi kimnidir miyasi halovatli holat bo'yicha ishlasa ya'ni simpatik nerv sistemasi lider bo'lsa bu insonlarda hayotida tanasida og'ir musibat kasallik miyasidagi og'ir holatlar bo'lmagan insonlar hisoblanadi bir so'z bilan aytganda ruhiy sog'lom bir so'z bilan aytganda tanasi sog'lom endi depressiyaga uchragan og'ir narsa boshdan o'tgan o'lim ko'rgan avariya ko'rgan og'ir taysiqlar ko'rgan bir yoqalashib ketgan suvda cho'kkan yong'inga borib kelgan odamlar qanday yashaydi albatta nevroz va depressiya bilan yashashi aniq mana bizning xunuk tushuntirib beraman oson sizlarga yetib borishi uchun mana bizning nerv tugunlarimiz va nerv tugunlarimizdan dendritlar aksonlar degan iplar chiqadi mana shu iplarga endi ma'lumot keladi tashqi dunyodan ma'lumot keladi va insonni ichidan ma'lumot keladi insonni ichidagi ma'lumotlar miyasidagi qalbidagi ma'lumotlar endi mana bu nerv tugunini uchida joylashgan sinapslarga sinapslarga qanday ta'sir o'tkazadi ular bir pelaga o'xshaydi qo'lga o'xshaydi bunday qilib ushlab olish kerak bunday qilib e, uni ichida har xil ta'sir o'tkazadigan joylari bor u mana shunday ushlab olish kerak endi dori quyidagi vazifani bajaradi dori manbu yerga keladi manaday turibad nima bo'ldi Tashqardan ma'lumotni olishingiz ham ichki ma'lumotni olishingiz ham bloklandi yoki umuman tashqi ta'sirni olmaydigan holatga keltiradi yoki o'zini ichidagi moddasini bu yoqqa ta'sir qildirib иищи pozitsiyani egallaydi ya'ni sizning ichingizdan kelayotgan tug'yonlaringiz motamlar og'ir qo'rquvlar bunga ta'sir qilmay qoladi bu bloklandi mana bu bloklandi mana bu bloklandi oltmish foizgacha bloklansa sizda shunaqa o'zgarishlar bo'ladiki siz dunyoga e, boladik befar karaft e, ko'p uxlaydigan odamga aylanasiz yigirma o'ttiz foizida esa qandaydir ma'lumotlar keladi lekin siz jonsizda yashayotgan bo'lasiz ya'ni sizga kelayotgan barcha ma'lumotlar hayratlanish zavqlanish dunyoga qiziqish dunyodan rohatlanish dunyodan huzurlanish funksiyalaringiz ham bloklanadi sabab siz mana shularni ishlamasligi uchun dori ichyapsiz mana dori nima xizmatni ko'rsatadi dori sizning nerv sistemangizdagi tashqi dunyo bilan aloqa qiladigan barcha barcha sizga ta'sir o'tkazadi katta dozada kichkina dozada qaysidir protsentiga ta'sir o'tkazadi u holatda ham bu holatda ham tashqi ta'surot ichingizdan kelgan tuyg'u tuyg'utug'yon yoki siz o'sha joyda yong'inni ichidamisiz janjalni ichidamisiz tayziqni ichidamisiz sotsial holatingizdagi xavfli vaziyatga munosabatingiz o'zgarmas ekan yoki u juda yam hayotingizga miyangizga xavfli ekan qochib qutulmas ekansiz yoki ichingizdagi dan ya'ni kechagi kundagi qo'rquvlardan kechagi kundagi bo'lib o'tgan yomon ko'rishlardan nafratlardan kaltaklardan qutulmas ekansiz uni ichida s hozir ham yashayapsiz xotira xotiringizga kelyapti har kuni nafratlanib qo'yyapsiz har kuni qarg'ab qo'yyapsiz pulingizni ololmayapsiz o'ylab qo'yyapsiz aytaylik kimdir sahr bo'lib qolgan baland bo'lib ketsachi o'lib qolsachi deb qo'rqyapsiz o'lib qolgan odamni endi keyingi taqdiri bolasini taqdiri nima bo'lyapti deb qo'rqyapsiz sizning tanangiz yonadi ya'ni mana bu joylardagi haligi sizni qo'rqituvchi sistema kartizol ishlab chiqariladi kartizol qo'rq qoch qo'rq qoch deydi birdaniga ter chiqib ketadi shunaqa ter chiqqanlarni ko'rganmanki shundoq futbolkasi hol ho qayerdan uncha suv keldi ko'ryapsizmi ichki qaltiroq keladi sovib ketadi u sovib ketadi baklashkani siqib qo'yib qo'yadi terisi qizarib ketadi kuyyapti lekin chiqib qaltiraveradi a qaltiroq tanangizda emas qaltiroq mana buni ichida ya'ni tushuningki nevroz vahimadan chiqishni yagona yo'li siz fikrlaringizni hissiyotlaringizni harakatlaringizni boshqarishingiz kerak endi nima qilamiz doktorlari chaqiramiz deydiyu shuning uchun sizning fikrlaringizga doktor kerak sizning hissiyotlaringizni qaysilarnidir kesib tashlaydigan qaysilarnidir tashla deb tashlashni o'rgatadigan qaysilardir diqqating faqat shunga qarab qolibdi boshqa joyga o'tmaydigan psixoterapevt kerak googleda ochib ko'ring e, mana shu поисковой sistemalar deymiz hammasini ochib ko'ringda so'rang nevrozda kim yordam bera oladi deng menga nevrozda kim yordam bera oladi degan savolni bering лечение nevrozа dorilardan tashqari psixoterapiya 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 degan sizga ma'lumot keladi shunincha aldayotganimiz yo'q butun dunyo psixoterapiyadan foydalanadi nevrozlarda ya'ni o'z fikrini o'z istagi bilan o'zgartirolmaydigan holatlarda o'z hissiyotlarini qo'rquv vahima birdaniga e, bostirib keladigan chindan boshlanadi boshimdan boshlanadi birdaniga tutib qolib birdaniga bo'lib ketadi uyqumda uyg'onib ketaman hammasiga psixoterapiya kerak murojaat qiling to'qson beshlik bir yuzi oltmish olti yigirma olti oltmish ikki to'qsonlik e, uchta to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz tugmachani bosing faqat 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 telegramdan yoki e, mana bizga yozish mumkin bo'lgan instagram youtube e, telegram whatsapp facebook ijtimoiy is tarmoqlari orqali sms bilan muloqotga chiqing telefon har doim ko'tara olmaymiz sizga rahmat albatta doktor zebinison nuqta uz sahifasiga kiring siz uchun tekin ma'lumotlar bor vahimadan chiqarish chiqishingiz uchun sizga tekin bepul o'sha joyda ma'lumotlar bor ishxonada esa siz bilan shartlashamiz shartnomalashamiz qonun bo'yicha ishlaymiz xizmat ko'rsatamiz